Assalomu alaykum, hurmatli pakapak manaqullarim bilan salomlashyapman. Bugun meni yuzimni ko'rmaysiz. Chunki bugun siz sevgan format, ya'ni battle yoki qisqacha qilib aytganda pakapaklashtiramiz smartfonlarni. Chap tomonimda Realme 6, o'ng tomonimda Redmi Note 9S. Qani qaysi biri g'olib chiqar ekan? Demak, odatga ko'ra har bir smartfonga ballar beramiz. Masalan, bunga bir ball bersak, dizayn jihatdan bunga kameralar jihatdan bir ball berishimiz mumkin va hokazo oxirida eng ko'p ball yiqqan smartfon g'olib bo'ladi. Birinchi raundimizda biz dizayniga e'tibor beramiz. Ko'rib turibsiz, ikkalasi bir-biriga o'xshash hajm jihatdan. Bu Redmi salgina kattaroq, lekin keling uning dizayn haqida gapirsak. Ranglari menga yoqadi. Ranglari chiroyli. To'g'risi menga mana bu Redmi ning rangi ko'proq yoqyapti. Lekin Realme ning rangi ham yomon emas. Kimgadir balki bu yoqishi mumkin. Shuning uchun ball berish xato bo'ladi rangi uchun. Qolaversa bunda ham unda ham har xil ranglari bor. Demak, biz ranglarga emas, balki sifatiga e'tibor beramiz. Dizayn jihatdan bularni hozir taqqoslash albatta qiyinroq. Kimgadir mana bu kameralar yoqadi, kimgadir bu kameralar yoqadi. Ikkalasida ham to'rtadan kamerasi bor. Faqatgina Redmi ning kameralari salgina bo'rtib chiqqan. Bu qanchalik sizga yoqadi yoki yo'q, endi bilmadim. Mana menimcha kamera orqali ko'rmayapti, lekin mana bir ikkalasini birlashtirsak, mana Realme ning kameralari tegish qiyin bo'lyapti Redmi ga va Redmi ning mana shishib turibdi. Demak, bu jihatdan ham ball berib o'tirmayman, lekin mana shu kameralar chiqishini men yoqtirmayman o'zim. Mana bu Realme da o'chirib yoqish tugmasi bir tomonda, ovozni baland past qilish tugmasi ikkinchi tomonda. Bu qulayroq. Qarang, mana hozir oddiy bir qo'lim bilan ishlataman. Mana o'chirib yoqdim, qarang. Bemalol. Mana yetyapti qo'lim. O'chirib yoqdim. Va mana ovozni baland past qilyapman. Endi Redmi ga kelamiz. Redmi da salgina qiynalamiz, chunki Redmi hajm jihatdan ham katta va mana bu o'chirib yoqish tugmasi sal tepada, mana qo'lim yetmayapti. Mana bunday qilishga to'g'ri kelyapti. Bu ham mayli, lekin ovozni baland past qilish tugmalari mana ular ham tepada joylashtirilgan va bu tomonga o'tkazilmagan. Masalan, mana bu barmog'im bilan bemalol ishlatsa bo'lardi o'sha tugmalarni. Lekin bu tomonda hech narsa yo'q, faqatgina SIM karta uchun joy bor. Shaxsan men uchun bu noqulaylik, shuning uchun bir balni Realme qo'lga kiritadi. Redmi ham aynan shunday qilishi mumkin edi. Endi bu mening shaxsiy fikrim. Redmi Gorilla Glass 5 bilan qoplangan orqa tomondan, Realme faqatgina plastik bilan. Shu jihatidan bir ball bersa bo'ladi. Old tomonida Gorilla Glass 5, bunda esa Gorilla Glass 3 bo'lgani uchun bunga shu 0.2 ni beramiz. Ekranlari deyarli bir xil, ikkalasi ham IPS LCD display. Bunisi faqat 667 dyum, bunisi 605 dyum. Demak, bu kattaroq, ammo katta kichikligiga biz ball bermaymiz. Shunchaki uning sifatini tekshirib ko'ramiz. Demak, bir xil display bo'lgani uchun mana burchaklarni tomosha qilishingiz mumkin. Ikkalasi ham menimcha sifat jihatdan bir xil o'zgaryapti. Bunisi yaxshiroq, bunisi yomonroq deya olmayman. Shuning uchun bu tomondan bu smartfonlarga ball berilmaydi. Ikkinchi raundga o'tamiz. Ikkinchi raundimizda smartfonlarning ichki ko'rsatkichlarini baholaymiz. Bizdagi Realme 8 GB ga 128 GB, ko'rsatkichlari bunisi 4 GB ga 64 GB. Lekin bu yomon, bu yaxshi demoqchi emasman. Buning ham 6 GB ga 128 GB li versiyasi bor, ammo bunda 4, 6, 8 GB li versiyalari bor. Demak, tanlov imkoniyati bor. Siz 4 GB ligini olishingiz mumkin, 6 GB ligini yoki 8 GB ligini olishingiz mumkin. Shunchaki tanlov imkoniyati jihatidan bu yaxshiroq. Lekin keling, biz hozir bunda tanlov yaxshiroq ekan deb bunga qo'shimcha bir ball bermaymizda, uning protsessorini hozir baholaymiz. Protsessorni qanday baholash mumkin? Ikkalasida ham bizda Geekbench ilovasi o'rnatilgan. Ularni tekshirib ko'rdik. Realme da MediaTek Helio G90T. Bunda ko'pchilikka manzur bo'lgan Snapdragon 720G, lekin hozir faqatgina nomlanishi uchun ball bermaymiz. Mana ballarga e'tibor bering. Bunda single core da 570, Realme da 544. Bunda multi core da 1725,
bunda 1721. Demak, Redmi salgina yaxshiroq, shuning uchun bunga 1 ball bersa bo'ladi, lekin qarang, multikorda ballar deyarli bir xil, faqatgina 4 ballga farq qilyapti. Bu Geekbench uchun katta bir farq emas, ammo mana single core'da farqlar salgina bo'lsa-da sezilarli. Demak, ko'pchilikka yoqadigan speed testga o'tamiz. Ham bo'lsa smartfonlarning tezligini taqqoslash. Hozir buning uchun smartfonlarni birinchi o'chiramiz. Demak, Redmi o'chdi. Va Realme'da qarang, uni bosib tursangiz, Google Assistant chiqadi. Va u bilan gaplashishingiz mumkin. Bu albatta zo'r. Lekin bizga o'chirish kerak, shuning uchun uzoqroq bosib tursangiz, mana bu yerda slider bor. Demak, bexosdan telefoningiz o'chib qolmaydi. Shuning uchun mana pastga qilib o'chirdik mana va hozir mana ishlamayapti ikkalasi ham. Va ikkalasini hozir birdaniga yoqib ko'ramiz. Demak, mana bunday qilmasam 1 1 2 3 qani qaysi biri tezroq quyonadi. Demak, Realme tezroq yondi, lekin men Redmi yonadi deb o'ylagandim. Mana endi ilovalarni ochish bo'yicha musobaqa. Demak, hozir tezligini sinaymiz endi. Telefon. Demak, menimcha Realme tezroq, сообщение. Deyarli bir xil. Browser. Redmi tezroq o'xshadi. Ulgurmayapman ko'rishga, o'zingiz baho berasiz. Galereya. Bir xil. Fotokamera. Va hozir selfisiga o'zgartiramiz. Realme salgina tezroq. Lekin chidasa bo'ladigan tezlik. Play Market. 1 2 3 deyarli bir xil. Facebook bor ekan, mana Facebookni ochamiz. 1 2 3 bir xil. Va o'yin. O'yin ham og'ir o'yin, PUBG Mobile. 1 2 3 ikkalasida ham gaming mod yondi, demak o'yinlar uchun maxsus uning modlari bor. Unga e'tibor berasiz va bizda Realme tezroq ochildi. Hozir endi internet ko'lamaganligi uchun o'yinga kira olmayapti. Lekin hozir bunga ball berib, menimcha sal xato qilamiz, chunki birinchi navbatda bunda 8 GB operativ xotirasi va hozir shunchaki qiziqish uchun men testni qildim. Baribir bularni solishtirish salgina xato bo'ladi deyishingiz mumkin, shuning uchun ball bermaymiz. Shunchaki tezligini sizlarga ko'rsatdim. Endi kameralarga o'tsak, kameralarni baholaymiz. Ikkalasida ham 4 tadan kamerasi bor. Asosiy kamerasi Realme da 64 megapiksel, Redmi da 48 megapiksel. Ikkalasida ham aperturasi 1.8. Ultra wide kameralari ikkalasida ham 8 megapikselli, hamda makro kamerasi bunda 5 megapiksel, bunda 2 megapiksel. Qo'shimcha ravishda chuqurlikni o'lchovchi kameralari 2 megapikseldan. Demak, shunchaki raqamlar jihatidan Realme ga qo'shimcha 1 ball bersa bo'ladi. Realme da 64 megapikselli kamera bo'lgani uchun. To'g'risini aytsam, menga mana bu kameralar joylashuvi ko'proq yoqyapti, chunki bu salgina qo'pol chiqqan, agar shu tekis bo'lganida mana bu ko'proq yoqar edi. Old tomondagi kameralarga keladigan bo'lsak, old tomonidagi kamerasi bunda ham, 16 megapiksel, faqat aperturasi bunda 2, bunda 2.5. Agar bilmasangiz bilib oling, apertura qanchalik kichik bo'lsa, shunchalik yaxshi. Shunchalik ko'proq yorug'lik qabul qiladi. Va bu jihatdan bu kamera yaxshiroq aperturasi jihatdan, lekin bunga 1 ball berib bo'ldi kamerasi uchun va qo'shimcha yana 1 ball berish xato bo'ladi. Mana endi bu ikkalasining foto va video imkoniyatlarini real sinab ko'ramiz. Demak, foto va video solishtiruv. Ketdik.
Mac Full HD 60 FPS. Realme hamda Redmi. Kim g'olib bo'lar ekan? Stabilizatsiya. Avtofokusni ko'ramiz. Avtofokus bo'yicha Redmi orqada. Mana hali ham o'ziga kelmadi. Yana bir marta. Mana fokusda. Mana endi yordam berishim kerak bo'ldi. Barmog'im bilan bosganimdan keyin fokus oldi. Xo'sh, yana bir marta yugurib ko'ray. Va Realme'de kameralar orasida o'zgartirish mümkün mana. 5x, 2x, 1x. Redmi'de bunda imkoniyat yok. Klasda ham 06x'da olyapman. Yani keng qamrovli kameralar. E'tibor bering bahosiga. E'tibor bering sifatiga. Realme'da sverxstabilni rejimini yoqdim. Ko'ryapsiz, kadr qirqildi. Demak, yaqinroq video olyapti. Shuni hisobiga sverxstabilnis, ya'ni juda ham mutadil, chalqaymaydigan video ko'rsatyapti. Hozir yugurib ko'raman. Farqini sezish mumkin. Lekin juda ham yaqinlashtirilgan video olyapti. Shuni e'tiborga olasiz. Ko'p hollarda bunday video olish noqulay bo'lishi mumkin. Zato sverx stabil. Full HD 30 FPS old kamerasiga sifatiga e'tibor bering. Adashmasam, Redmi da men yaqinroqman. Demak, qamrov jihatdan Realme kengroq ekan. Sezilarli farq emas. Stabilizatsiya. Full HD 60 FPS tungi video. Baho beramiz. Yugurib ko'raman. Mana 2x kameraga olinayotgan videolarning farqi. Negadir Redmi juda ham qiyin ahvolda. Hozir ekranga bosayapman ham fokus ololmayapti. Yani maksimal fokus olgani shu ekan. Qani? Mana yorug'lik bo'lgan paytida yaxshiroq. Ammo shu vaziyatda ham Realme ancha yaxshi. To'g'ri, shovqinlari bor. Ammo detallar jihatidan Realme ancha yaxshi. Realme va Redmi tunda o'zini qanday tutar ekan? Birinchi navbatda ranglar farq qilib turibdi. Redmi da sarg'ishroq, Realme da ko'kimtirroq. Hozir stabilizatsiyasini ko'ramiz. Xo'sh, tomosha qildingizmi? Qanday taassurotlar? Sizga ham Realme ko'proq yoqdimi? Aldamang, Redmi fanati bo'lsangiz ham Realme yaxshiroq oldi. Men ham Redmi ga ko'p umidlar bilan qaragan edim, lekin Redmi
Afsuski video jihatdan meni qoniqtirmadi. Bunda stabilizatsiyasi xafa bunga nisbatan. Bunda 2 martali zoomga, optikki zoom, ya'ni optik zoomga videoga olish imkoniyati yo'q, shunchaki crop qilib beradi. Mana bunda crop qilmasdan 2 martali optik zoomni yoqib videoga oldi. Albatta sifati zo'r, super emas, lekin bunga nisbatan yaxshiroq. Shuning uchun bu men uchun juda ham muhim, faqatgina raqamlar emas, balki real sifat. Shuning uchun Realme'ning real sifati Redmi'dan yaxshiroq bo'lgani uchun men Realme'ga qo'shimcha yana bir ball berdim. Nima deb o'ylaysiz? Men to'g'ri qaror qabul qildimmi yoki yo'q? Izohlarda qoldiring iltimos. Shaxsan menga kameralar sifati juda ham muhim. Xo'p, keyingi ko'rsatkichlari bu ham bo'lsa, uning qo'shimcha qanaqadir portlari, qanaqadir qulayliklari borligi. Redmi'da NFC mavjud emas. 2020-yil telefonida NFC mavjud emasligi juda ham g'alati. Realme'da NFC bor. NFC nima o'zi? Nima uchun NFC ni maqtaysiz deganlarga javob: NFC butun dunyoda to'lovlar uchun ishlatiladigan port. Ya'ni qanday to'lovlar? Masalan, kimdir sizdan pul olmoqchi bo'lsa, terminal orqali sizga shot beradi va telefoningizni shuncha qo'yasizda, shu to'lovni amalga oshirasiz. Bu juda ham qulay, ayniqsa hozir koronavirus vaqtida birovga plastik kartani yoki pulni berishdan ko'ra shunchaki telefonni NFC orqali urish juda ham qulay. Qolaversa, turli xil har xil gadjetlarda NFC'lar bor. Ular bir-birlari bilan ulansa, demak, sinxronizatsiyalari tezlashtiriladi. Xullas, juda ham qulay tomonlari bor. Agar xohlasangiz, NFC, Bluetooth, Wi-Fi va LTE har xil shu terminlar haqida alohida video tayyorlaymiz, agar talabgorlar bo'lsa. Iltimos, izohlarda qoldiring. Shunday video bizga kerakmi yoki yo'q? Ha bo'lsa like, iltimos. Hozirdan like bosing. Demak, NFC borligi uchun Realme'ga 1 ball berdim. Bunda NFC yo'q. Lekin mana bu yerda infraqizil port bor. Mana infraqizil port. Bu texnikani boshqarish uchun kerak. Lekin shaxsan menga NFC muhimroq. Texnikani boshqarish 2-chi darajada, chunki nimani boshqarish mumkin uyda? O'zi, mana masalan, qancha Redmi ishlatmagan bo'lsam, mana bu infraqizil portini umuman ishlatganim esimda yo'q. Shuning uchun endi ball bermaymiz demoqchi emasman, bunga ham ball beramiz. 0.5 ball bermoqchiman. Shu portning mavjudligi uchun. Batareykasiga kelsak, batareykasi bunda 5020 mAh, demak Redmi'da bunda 4300 mAh. Demak, buning batareykasi yaxshiroq, qo'shimcha 1 ball bersa bo'ladi. Lekin qarang, bunda fast charge 30 watt, bunda 18 watt. Bu ham mayli. Uning qutilarida mana bunday chargerlar keladi, ikkalasida ham. Bu 20 wattli, bunisi 30 wattli. Buning o'zi ham bir yaxshi plus, chunki hamma smartfonlarning ham qutisida mana shunday yaxshi-yaxshi zaryad vositalari kelmaydi. Shuning uchun bunga qo'shimcha 1 ball bermoqchiman. Chunki birinchidan 1 soat ichida 100% ga to'ladi. Hattoki 1 soatga bormasdan 55 minutda bu 100% ga to'ladi. Bu bir necha soatda to'ladi. Endi juda ham bir muhim qismi ham bo'lsa narxi. Narxga kelsak, narxlari quyidagicha. Demak, 4 GB ga 128 versiyasi $274 ekan. 4 ga 64 versiyasi Redmi'da 2.266.000. Bu taxminan $226 degan, $226. Demak, bu arzonroq, bu qimmatroq. Bunda 128 GB va 128 GBligi shu narxda ekanligini hisobga olib, hozir farqi $50 taxminan, shu $25ga farq qiladi desak, chunki buni ham 128 GBligini olishingiz mumkin bozordan agar bizga kelsa va u salgina qimmatroq bo'ladi. Aytmoqchimanki, Redmi salgina arzonroq. Bu jihatdan Redmi'ga 1 ball beraman. Demak, paka-pakimiz tugadi va hozir natijalarni e'lon qilishimdan oldin iltimos izohlarda qoldiring. Sizga qaysi biri ko'proq yoqdi? Redmi mi, Realme mi? Ikkalasi nomi sal o'xshash. Redmi, Realme. Endi bu shunday marketing ekan. Kim bilmasa, Realme Oppo kompaniyasiga tegishli, Redmi Xiaomi kompaniyasiga tegishli. Ikkalasi ham bir-biri bilan to'liq
raqobatchi bunisi keyinroq chiqdi va bunga raqobatchi sifatida mana hozir sotilyapti. O'zbekiston bozoriga ham kirib keldi. Nima deb o'ylaysiz, qaysi biri g'olib chiqdi? Izohlarda yozing hoziroq. Ballarimiz hisob kitobi tugadi va bizning g'olibimiz Realme ekan. Tabriklaymiz. Agar sizga bu video yoqqan bo'lsa, iltimos like bosing, izohlarda fikrlaringizni qoldiring. Sizga ko'proq Realme yoqdimi, Redmi yoqdimi, bizga qiziq va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu yerda kanalimizga obuna bo'lish kerak. Qo'ng'iroqchani ham bosing va keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Пока-пока.